Ikkinchi etajni tomiga chiqyapti. Endi tomga loy bosish, hashar qilish unaqa narsa shart emas. Shunaqa qilib vassa qoqib berilsa bo'ldi. Qolgan hamma расход lari o'zimiz. Shkaturkani padmayak qilib, zo'r qilib qilib beramiz. Boshqa hech nima kerak emas. Apparatga tok ham kerak emas, faqat suv berasiz, bo'ldi. Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Bu ko'rib turganlaring nima deb qiziqishlaring mumkin. 2025-yil trendga chiqqan tomga penobeton bosish xizmati. Bu xizmat turlarini boshida aytib o'tib ketyapman sizlarga. Tomga penobeton, shkaturka, steyashka, mana shu to'plipollar tagiga urvinga qo'yib, chiroyli qilib steyashkalarni ham qilib beraveramiz. Xo'p, azizlar, buni sizlarga afzalli taraflarini, qulay taraflarini tushuntirib o'taman. Xo'p, bu hozir biz Andijon viloyati Asaka tumanidamiz. Bu yerda 200 kvadratli xonadonni, 2 etajlik 200 kvadratli xonadonni tomiga penobeton bosib beryapmiz akalarimizga. Xo'p, buni afzalligi azizlar, bitta narsa ko'pchilik tushunmaganlar to'sinni chiritib yuborishi mumkin. Bu misol tarkibida semon bor, qum bor, pena bor, rossiyskiy toza pena ishlatamiz. Xudo xolasa bexijolat. Aytishlari mumkin yoki o'ylashlari mumkin, to'sin chirib qoladi. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Mana bu tagiga solganimiz paraizolyatsiya, bu havo o'tkazadigan material hisoblanadi. Azizlar, eng qizig'i bu uteplenniy bo'ladi. Tepadan issiq sovuq xonadonning ichiga kirmaydi. Ekranda raqamlarni qo'yib qo'yaman. Bemalol xizmat bo'lsa, vodiy ichi, voha taraf, farqi yo'q, Toshkent, qayerga bo'lsa borib, chiroyli qilib, narxlarni kelishilgan holda borib xizmatlaringni qilib beramiz. Azizlar, video davomida biz hozir ikkinchi etajni tomiga, uchinchi etajga olyapmiz buni. Ko'pchilik tepaga olib berish muammo bo'ladi deydi, yo'q. Endi tomga loy bosish, hashar qilish unaqa narsa shart emas. Kelamiz, telefon qilsangiz borib ko'ramiz joylaringizni. Chiroyli qilib bizga bassasini qoqtirib bersangiz bo'ldi. Boshqa hech nima kerak emas. Apparatga tok ham kerak emas, faqat suv berasiz, bo'ldi. Hamma xizmat o'zimizdan bo'ladi. Narxlarini telefon qilsalaring kelishilgan holda joylaringga qarab borib ko'rib narxlarni chiroyli qilib qilib beramiz. Azizlar, video davomida kuzatib tursalaring, pastdan ikkinchi etajga olish jarayoni, apparatlarimiz hammasini batafsil o'zim ko'rsatib boraman. Bizga obyektni qabul qilayotganimiz holati mana shunaqa qilib vassa qoqib berilsa bo'ldi. Qolgan hamma расход lari o'zimizdan, kvadratini kelishilgan holda qo'yib, hamma mana bunaqa paraizolyatsiyalarimiz, xullas sement, hamma rastvor ketadigan narsalari hammasi o'zimizdan bo'ladi. Eng qizig'i, bunga qo'lingiz tegizmaysiz, o'zimiz chiroyli qilib, sizga yoqadigan qilib qo'yib berib chiqib ketamiz. Mana shunaqa qilib vassalari qoqib berilsa bo'ldi. Mana akalar, ukalar, 200 kvadratlik tomga penobeton quyish uchun tayyorgarlik jarayoni ketyapti hozir. Mana paraizolyatsiya vassani tepasidan qo'yilyapti. Bu havo o'tkazadiganidan. Shuni ustiga shunday quyib yuborilaveradi. Vassani qoqiladida ustiga quyib yuborilaveradi. 200 kvadratli tomimizga bugun quyapmiz. Xudo xolasa mana tayyorgarlik ishlari ketyapti. Buni chiroyli qilib sovolinadi oldin, keyin rastvorimizni tashlaymiz. To'sin yog'ochlarni ham chiritmaydi. Bexavotir qiyizilsa bo'laveradigan. Hozir ish jarayonlari ham xudo xolasa ko'rsatib boramiz. Mana ish jarayonlari ketyapti. Chiqyapti deydi. 3-chi etajga chiqyapti mana loy qotisini qaranglar. Hozir endi boshlandi ishlar. Mana pena quyish jarayoni tomga ish jarayoni ketyapti bizda. O'zi razmerga quyilyapti mana. Aha, tekis holatda qilib tekizlanib ketiladi. Ikkinchi etajni tomiga olinyapti mana. Mana apparatimiz yerda turibdi. Hozir biz ikkinchi etajdamiz. Mana birinchi etaj, ikkinchi etaj. Shunaqa joylarga ham ancha-muncha apparatda, ancha-muncha texnikada loy olib chiqish qiyin. Mana 3-chi etajga chiqyapmiz. Ustaga nima gap, ustaga? Mana akalar, xotirjam 200 kvadratli xonadon. Soat hozir 11, 11:30 bo'ldi уже. Bugun ikkinchi kun tugatib boryapmiz. Shunaqa 2 etajli, 3 etajli bino qurgan akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chotki qilib tomlaringga penobetonni bosib beramiz. Bu loydan ko'ra 5-6 barobar yengil tushadi. Tomga ham ancha-muncha yuk tushmaydi. Mana apparatimiz shkaturkaga ham zo'r bo'ladi mana. Bitta apparatda 3 xil, 4 xil xizmat bor. Shkaturkani padmayak qilib, zo'r qilib beramiz.